aka katta akam shu yerga ishga boshladi. Keyin chaqirdi, keling O'zbekistonga. Shu yerda bitta muammo bo'ldi. Bu nishta o'g'ri keldi menga avtomas bilan urdi. Shu uchun ham IT security shu yerga yaxshi emas. Siz keling. Shu yerda odam kerak menga. Keyin shu yerga keldim. Sayohatga keladi boshqa xalq, Amerikaga keladi. Nima boshqa mamlakatlarga keladi, to'g'ri tarjimonlar bor shu yerga olib keladi, chunki shunaqa restoran boshqa Termiz shahriga yo'q. Afg'onistonga men birinchi vaqtimizga akalarim bilan mobil magazinga ishlaganman. Hozir ham yangi davlatimiz kelgan, Imorat Islomiy, shular ham ozgina farq qilgan. Oxta bo'lgan ishlar, chunki iqtisodi xalq ham yaxshi emas hozir. Afg'onistonga banklar yopiq. Shu uchun hammaga biznes hozir qiyin. Yashash qiyin Afg'onistonga. O'zim borganman 2 oy oldin, ko'rdim, rostdan ham yashash qiyin bo'lgan. Xalqga hamma narsa prezident vaqtiki aytdi, mana bu bizneslarga chaqirdi, keling sherga biznes qiling. Hozir qaraysiz, mana bu Termiz shahriga ko'p narsa, masalan, domlar bor, restoran bor, nechta restoran, mana bu yaxshi restoranlar, ikkita restoran bor Termiz shahriga, shu bitta diplomat, bittasi best restoran. Shu ikkita restoran afg'onlarniki. Yana domlarga aytasiz, chiroyli domga topasiz, bittasi mana shu Dream House, shu ham afg'onlarniki. Shu hozir o'zimizda davlatimizga amniyat, security yo'q. Shu uchun biz boramiz boshqa mamlakatlarga. Shu majburmiz. Agar o'zimiz mamlakatimizga nima security bo'lsin, biz hech qachon boshqa mamlakatga bormaymiz. Biz rahmat aytamiz, shu O'zbekistonga xudoga shukr, yaxshi xalq bor, yaxshi madaniyat bor, yaxshi farhang bor, yaxshi davlat bor. Shu sharoitga beradi bizga, biz mamlakatimizga, Afg'onistonga farq qila olmaymiz. Mana biron kishi so'rayapti, men aytaman, men O'zbekistonlikman. Chunki shu yerga yashayman, 2 yil bo'ldi, bir kishi farq qilmadi. Siz afg'onsiz yo shunaqa, biz ham o'zim ham farq qilmayman. Biz rozimiz, mana O'zbekistonga keldik va ishga boshladik. Biz shunaqa fikr qilamiz, mana yana agar men masalan boshqa ishga masalan boshlayim, shu O'zbekistonga boshlayman. Boshqa mamlakatga bormayman. Chunki masalan Afg'oniston farhangi, shu yerga farhangi, madaniyati ozgina farq qilyapti, ko'p farq qilmayapti. Xudoga shukr, musulmonlarimiz ko'p. Shu davlat, yaxshi davlat hurmat qiladi bizga. Biz ham hurmat qilamiz ularga. Chunki agar boshqa ishga masalan boshlasam, O'zbekistonga boshlayman.